Bizani kuzatuvchilarimiz o'zi yaxshi biladilar bizani kursimiz haqida, akademiyamiz haqida. Shu gunacha bizada 400-500 o'quvchilar o'qib chiqqan va ulardan 80-90 foizi o'zlarini atelyesini ochib, yuritib, muvaffaqiyatlarga erishib kelayotirlar. Bu safargi поток imizni oddiy e'lon etishni xohladim, sababi biza yeshinchiki reklamalasam o'zlarimiz xohlagan o'quvchilarni yig'nab bilamiz. 12 поток imizda 2-iyundan darslarimiz boshlanadi. Bu bizani yozgi поток imiz hisoblanadi. Bizada har sezonda gruppalar ochiladi: kuzda, qishda alohida, yozda alohida ochiladi. Bu kursimizda полный noldan boshlab tikish, bichish, bezash, hamma narsa o'rgatiladi. Atelye ochish, uni yuritish, rivojlantirish, hamma narsani ichiga kirgizganmiz. Kursimiz 3 oy bo'ladi. 3 oy narxi 500 dollardan. Bu safargi kursimizda har doimgidek an'analarga muvofiq professional maneken, eng yaxshi o'qigan o'quvchimizga приз beramiz. Bizada baholash sistemasi bo'ladi. O'quvchilarimiz har kungi vazifalari har kun baholanib boradi. Kursni oxirida hamma ballar общий qo'shilib, eng ko'p ball to'plagan o'quvchimizga приз imizni подарка etamiz. Darslarni o'zingiz o'tasizmi, deydilar. Darslarni o'zim o'taman va sizlarni akademiyamizda ko'rishdan xursand bo'laman.